Assalomu alaykum ustozlar, bu kanalga xush kelibsizlar. Bugungi videoyimiz 2019-yilda hit bo'lgan telefonlardan biri Galaxy A50 bo'ladi. Yaram bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yon Assalomu alaykum ustozlar, bu kanalga xush kelibsizlar. Bugungi videoyimiz 2019-yilning eng ko'p sotilgan telefonlardan biri Samsung kompaniyasining 2019-yilda hit bo'lgan telefonlardan biri Galaxy A50 bo'ladi. Telefonimiz komplektida 9 vatlik tezsirat lantiruvchi blok tanya va Type-C zaryadka uchun va naushniki, oddiy простой наушник бор. Комплекта shu. Аккумуляторimiz 4000 ampir. O'sha 1 kundan oshiqroqqa yetadi. Agar o'rtacha ishlatsangiz 1 kundan oshiqroqqa yetadi telefonning o'zi. Ringda. O'sha dizayniga kelsak, dizayni orqa kirishkasi bu yerda plastik deyiladi, plastik ayna emas bu. Oldiga o'xshagan ayna emas. Bu orqasi plastik va ramkalari ham plastik. Telefonda. Nimaga bunday qilingan? Sababi shuni telefonning narxini tushirishlik uchun shunday ishlangan. Hozir meni qo'limdagi 6G 128 GB, ya'ni 6 GB operativka, 120 alohida yana muzika videolar uchun. Xo'sh, ikkita versiyasi bor telefonda. Birinchi versiyasi 464, ya'ni 4 GB operativka va SSD xotira 64 GB. Bizda esa hozir mendagi 6G 128. Oldi aynagimiz ya'ni old ekrandagi aynagimiz Gorilla Glass texnologiyasi 3-chi versiyasi. Xo'sh. O'rtacha, yomon emas, lekin o'rtacha. Alifobni pokrychasi ham o'rtacha, zo'r emas, lekin puliga yarasha. Xo'sh, bu ranglarimizdan 3 xili bor. Ya'ni ko'k, ko'rib turganingizdek, oq va qora ranglar bor. Qaysinisidan olishni maslahat berardim? Maslahatim o'qini olinglar, sababi bu plastmassa juda ham tez nima deydi chizilib ketadi. Oq rangni nimaga maslahat beraman? Oq rangda mana mayda-mayda yoki mod chiziqlar oq rangda unchalik ko'zga tashlanmaydi. Shuning uchun oq rangni olishni maslahat beraman. Xo'sh, telefonimizda NFC bor. NFC'ni nimaligini bilmaganlar, nimaga kerak deb o'ylaganlar, savol bo'lib qolsa sizda kanalimizda bor. NFC haqida top 5 ta faktlar haqida video qilganmiz. Xo'sh. Yangisi. Qancha nechta sim karta tushadi bu telefonga? Sim kartamiz hozir mana ochib ko'rsatishim mumkin. Xo'sh, bu yerga bir vaqtning o'zida ikkita sim karta va flash karta so'rsangiz ham bo'ladi, SSD karta, ya'ni ham ikkita ham xotira so'rsangiz bo'ladi. Xo'sh. Protsessorimiz bu yerda Samsung o'zining protsessori qo'yilgan, ya'ni o'rtacha unaqa flagmanski ham emas, yoki Qualcomm Snapdragon'ning protsessori emas, bu yerda Samsung'ning o'zini firmaning protsessori, ya'ni Exynos 9610. Bu qanaqa protsessor bu? Xo'sh, bu protsessorimiz 10 nanometrovoy texnologiya bo'yicha ishlab chiqarilgan. Ya'ni o'yinlarni shuncha o'yinlar, agar og'irroq o'yin o'ynasangiz telefonda nima desa bo'ladi, o'rtacha holatda, o'rtacha kachestvada o'ynasangiz bo'ladi. Agar kachestvasini o'yinga kirib turib, masalan PUBG hozir juda ham moda bo'lgan, PUBG o'ynasangiz, agar o'sha nima desa bo'ladi, eng baland kachestvada o'ynaydigan bo'lsangiz telefon maza qilib o'ynolmaysiz. Yerda bu yerda qatishlar kuzatiladi va FPS'imiz tushib ketadi, telefonning FPS tushirib yuboradi va 20 minut ichida, уже yarim soat 20 minut ichida telefon kerakligicha qiziydi.
Sababi protsessor unchalik nima desa bo'ladi, zo'r emas shuni hisobiga. Xo'sh. Ekranimiz Super AMOLED texnologiyasi, Samsung bu ham Samsungni o'zini kompaniyani o'zini ekrani o'zi ishlab chiqaradi. Lekin shu bir tarafi yaxshiki Samsungni o'zining telefonlariga yaxshi ekran qo'yadi. Ya'ni AMOLED ekran yaxshi kattasini ekranlar qo'yadi. Ekranimiz razmeri 604 dyum. Super AMOLED Full HD kattasida. Skaner barmoq izi blokirovkasi ekranda joylashgan. Sababi bu yerda AMOLED ekran shuning hisobiga ekranga qo'yilgan. Ekran tayyor. Shu nima desa bo'ladi, 2018 yillardamikin juda ham bir shov-shuv bo'ldi O'zbekistonda. Bilmayman qaysi bir joyligini qallasi ishlamaydi odam chiqargan, ya'ni Samsung kompaniyasi telefonini ichiga 1 million kamera qo'yibdi, odamlarni orqasidan tekshirib, nima desa, kuzatib yurar ekan, nima qilayotganini. Lekin u kamera ko'rinmaydi. Deb bunaqa gap so'z bo'ldi O'zbekistonda. Bilmayman endi qanchalik odamlar, qanaqa odamlar ishongan bu gapga, bilmayman, lekin men ishonmadim. Bu kamera skaner, mana u nima desa bo'ladi, barmoq izini kamerasi bu. Ya'ni barmoq izingizni o'sha rasmga o'g'iladi o'sha kamera. Keyin blokirovka qilganingizda barmoq izi qo'yganingiz shunga qarab blokirovkasi ochiladi. Lekin biroq telefonlarda skanerlar orqaga qo'yilgan yoki yonboshga qo'yilgan ko'rgan bo'lsangiz, ularga qaraganda bu ekrandagi barmoq izimiz juda ham sekin ishlaydi. Juda ham ularga qaraganda. Masalan, ularni shunday qo'yishingizga sharoit ochiladi. Bu qo'yib turishingiz kerak yoki qo'lingiz sal tillagan bo'lsa, nam bo'lsa ishlamaydi. Bu kerak emas narsa. To'g'ri, texnologiya zo'r, qiziqarli. Telefonim ekraniga qo'ysam barmoq mo'suladi deb hali nima deydi, maqtanib yuradiganlar bor. Lekin bu menimcha bu minus bu. Kameralarga kelsak, kameramiz old kamera, ya'ni bu kamera 25 megapiksellik kamera, yaxshi o'rtacha, yaxshi rasmga oladi, videoga oladi. Orqa kameramizda 25 megapiksellik kamera, o'zini kamerasi, shuni kameraga kelganingizda o'zi ishlaydigan kamera va 8 megapiksellik kenglikda. Uchinchi kameramiz 5 megapiksellik chuqurlik uchun, bu nima desa bo'ladi, portretni rasmlar uchun. Masalan, orqangizda nima deydi, rasm tushganingizda orqa tarafni ko'rinmaydigan qilib qo'yadi. Ko'rinmaydigan emas, shu xiralashtirib qo'yadi, o'zingiz tanib tura olasiz. Shu uchun old kamera haqida 25 megapiksel gaplashdik. Endi itogi. Xullas keladigan bo'lsak, bu telefonni 2020 yilda olib ishlatsa bo'ladimi degan savol tug'iladi. Albatta. Umuman bez problem olib ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham tez ishlaydi. Olsangiz ham shu 4 GB emas, 6 GB'ligini olib ishlating. Sababi prolojeniyalar har hafta yoki bir oyda bir yo har hafta shu Telegram, WhatsApp, YouTube'lar obnovleniya bo'lib turadi, yangilanib turadi. Shuning hisobiga telefonga nagruzka ko'payadi va har obnovleniyada bu prolojeniyalarga yangidan funksiyalar qo'shiladi. Shuning hisobiga megabayt oshadi. Shuning hisobiga ko'proq joy egallaydi. Shuning uchun ko'proq xotirasi, operativni parametri qancha ko'p bo'lsa, telefon shuncha yaxshi ishlaydi. Uzoqroqqa yetadi telefon. Qattiq qolishlar kamroq bo'ladi. Shuning uchun iloji bo'lsa kattaroq xotiraligini olinglar. Albatta, 2020 yilda arziydi. $150. Hozirdan nemaman. Magazinda qimmatroq, lekin magazinlarda kamroq qoldi, uje sotuvda ham tugadi menimcha bular. Kamgam magazinlarda bor. Lekin ishlatilganini yaxshi sostoyaniyasida, zo'r sostoyaniyasida olsanglar bo'ladi, $100, $160larga yaxshi 6128 GB'ligini. Xo'sh. Buning ichida minusi. Minusini aytadigan bo'lsam, menimcha kimga qanaqa bilmayman, shu ekrandagi barmoq izi juda ham sekin ishlaydi va materiali, buning ishlatilgan material plastmassa juda ham tez chizilib ketadi bu. Juda ham tez chiziladi shuning hisobiga. Lekin buni konkurentlari bor. Note 8 Pro Redmi'dan masalan, to'g'rimi? Redmi'da buni Redmi Note 8 Pro da suvagi, ya'ni mana bu nima desa, ramkasi plastmassa, lekin oldi va orqasi Gorilla Glass 5-pokoleniyasi, 5-versiyasi.
ortası ham aynak, ya'ni unda ham orqasida alifobni pokritsiyasi bor. Ya'ni qo'lingizda o'shaganingizda barmoqlar qolib ketadimi, ko'rib turganingizda. Uni ikki marta arsiz уже toza bo'lib qoladi telefonlar. Keyin uzoqroqqa yetadi. Hech chizilib ketmaydi ular. Nima uchun bunday qilgan bilmayman lekin. All this Gorilla Glass 3-chi pokoleniyasi, 3-chi versiyasi. Yomon emas, o'rtacha. Eng zo'ri Samsunglarda, eng zo'ri faqat Samsunglar nima desa bo'ladi? Katsdinni ekran qo'yadi. Katsdinni ekran va yaxshi interfeys. Ularda plusi va magazinlarda birinchi chiqqanda o'tayam Samsunglar narxini ochib oshirishadi. Sababi nimaga narx qimmat o'ziga qaraganda desiz? Sababi siz telefon chiqarganda kompaniya уже nima desa bo'ladi? Reklamaga pul sarflaydi, ya'ni marketing, reklamalarga va arendalarga. Shunga siz reklamasiga va arendasiga 800 pul to'lab berasiz Samsung. Shuning ustiga shularda ham qo'shib narx qo'yadi Samsung kompaniyasi. Shuning uchun yangi telefon chiqdimi Samsungdan? Sirasi olmanglar. 1-2 oy sabr qilinglar. Doim har doim eslatib o'taman hamma videolarda 1-2 oy sabr qilinglar, sirasi narxlar tushib ketadi. Sababi boshida qimmat narx qo'yadi Samsung. Shuning hisobiga narxlar sira tushadi. Narxlar tushgan paytda olib ishlatishingiz mumkin. Lekin telefon juda ham zo'r. Bemalol o'yinlar o'ynasangiz bo'ladi. O'rtacha kattasida faqat baland kattasida o'ynamaysiz. O'ynasangiz bo'ladi, telefon tez qizib ketadi. Telefon arziydi o'zini puliga. Olishlarni maslahat beraman. Sizlar bilan Ustekna blog kanali bo'ldi. Xudo xolasa keyingi obzorlarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Like va podpiskani esinglardan chiqarib qo'ymanglar, iltimos.